Talat Abduhamitovich degan birodarimiz, ustoz domla Ramazonda masjidda tarobih namozi o'qiladimi debdilar. Inshaalloh orzu qilyapmiz. Alloh taolo oson qilsa, ya'ni endi hozir 15 kunlardan keyin Ramazon. Menimcha Turkiyada o'qilmaydi deyishyapti. Boshqa joylarda hali aniq emas. Bu yuqumli vabo to'xtasa inshaalloh robbil alamin o'qilar. Duo qilaylik Alloh taologa oson o'zi yengil qilsa inshaalloh o'qiymiz. Ya Rabbi al-'ibadi wa antashat ruhi.